1 kilometr. 2 kilometr. 3 kilometr. 4 kilometr. 5 kilometr. 6 kilometr. 7 kilometr. Mana buni ustiga chiqib challenge qilish kerak. Mana shu joyda hozir 3 marotaba aylanamiz. 8 kilometr bo'lgunicha. 8 kilometr. San yotishing kerak emas, san dam olishing kerak emas, san o'zbeksan. San to'xtama, atlet. San harakatda bo'l, atlet. San to'xtashing kerak emas, san o'zbeksan. San o'zbeksan. Sanda kuch bor. 10 kilometr. 10 kilometr. 11 kilometr. Atlet, san yuguryapsan. Mana bu yoqda bitta koreys issiq suvini qulog'iga tutib, qulog'ini isityapti. Yugur. Yugur. To'xtama. 11 kilometr. 11 kilometr. Dadepo sohilidan chiqdik. 12 kilometr. Biroz charchadim. 12 kilometr. 13 kilometr. 13 kilometr. 13 kilometr. 14 kilometr. Sohibaga suv berib oldilar. Keyin 15 kilometr. 15 kilometr. Oxirgi 1 kilometr va undan ziyod chiqadigan bo'lsa 16 kilometr. Yaqinlab qoldik. Hozir. Mana Maraga oz qoldi. 16 kilometr yugurdim. 1 soat 45 minut. 16 kilometrdan oshdi. Rahmat. Marradan o'tdik. 17 kilometr.